Ovqat ham keldi. Qani, O, Alila qani? Alo. Ha, o'rtoq, yaxshimisan? Yaxshimisan? Rahmat, o'zing yaxshimisan? Nima gap? Nima gap? Jozorda bolalar urushib ketdim. Tez kelma, bitta savola bor o'zing. Lokatsiya tashlab yubor, hozir boraman. Bolalar, mana shu o'tib ketmasam bo'lmaydi. O'rtog'im urushib ketib qolibdi. Sharob o'rtog'ingmi o'sha? Ha, bilasan, ozgina sho'xroq. Yaqinda o'sha o'rtog'ingni deb qamalib ketding. Ota onang qancha siqildi. Bega ukam, sani o'rtoqchiligingga umuman shubha yo'q. Faqat senga bironta narsa bo'lib qolsa, shu o'rtog'ing ota onangga, bolalaringga san beradigan mehrni bera oladimi? Haqiqiy do'st faqat yaxshilikni ravo ko'radi, ukam. Aka, siz noto'g'ri tushunmang. Kuch hammada ham bor. Bizni kuchimizni, oilamizni, vatanimizni himoya qilish uchun ishlataylik. Man bitta narsaga tushunmaymanda. Shunday tinch zamonda ishkarga ham chaqiradimi? Trenirovkaga zalga chaqirmaydimi? Choyxonaga chaqirmaydimi? Do'st degani O'tirish, ovqatlarga o'zini ishkanini o'zi hal qiladi. Bu ahmoqgarchilikda. Shu do'stingni mehmonga chaqir, o'tirsin, yesin bizlar bilan. Chaqir, mehmon bo'lib ketsin o'rtog'ing. Alo, Sharof. O'rtoq, Men bitta yaqinlarim bilan o'tiruvdim bir joyda mehmondorchilikda. Keyin seni ham taklif qilishyapti bu yerga. Bir pas o'tiramiz. Ha, ishkaling bo'ladigan bo'lsa bir gap bo'lar shu ishkaling. Aytmaysanmi boshida kelolmasligingni? O'zicha sani mana shunaqa so'tlikligingni bilganimda telefon qilmas edim. Do'stim, do'stim deysan, joningni berasan. O'rtaga suv yetashalmaguncha it kimligini bilmaysan. Olinglar.